Barchangizga assalomu alaykum do'stlar. Sizlar bilan har doimgidek Lazbek va Lazbek us kanalida ko'rishganimdan juda ham xursandman. Nargi videoda do'stlar, mana akam, Radnoy akam, o'zimni Farviz akam ushbu videoni olgan edilar va ushbu videoda o'zimni vaqtim bo'lmaganligi uchun uzr so'rab qolaman. Bugungi videoni o'zim chiroyli qilib olaman. Mana o'sha har safarga chiqaradigan videolarimizda, mashina bozor to'g'risidagi videolarimizda har birida biz akam bilan birgalikda kelib syomka qilamiz. Akam avtomobillardan ruxsat olib ketadi, men undan keyin syomka qilib ketaman. Har bir videomiz jarayoni shunday bo'ladi. Barchalaringizga rahmat, to'g'ri tushunasizlar, to'g'ri qabul qildinglar degan umiddaman. Like bosishni unutmaysizlar degan umiddaman. Bizani qo'llab-quvvatlash maqsadida esa albatta videorolikda podelitsiya qilib yuboringlar, do'stlaringizga ulashinglar. Men sizlar bilan har doimgidek Lazbek va Lazbek o'z jamoasi deb qolaman. Biz boshladik. Do'stlar, har doimgidek esingizdan chiqmasin, omadingizni sinab ko'rish maqsadida omad silkasiga kiring. Omad silkasi esa pastda bo'ladi. Albatta bosing. Kobalt avtomobilini yangilardan so'raganlar uchun 2019-yilda ishlab chiqarilgan Kobalt oldimizda turibdi. Bu sveti qanaqa edi buni? Chomni mokrasi bor. Chomni mokrasi bor-la bu yangi svetda. Xo'p, qancha yurgan probeg endi hozir? 3000 ta. Ikkinchi pozitsiya bu. Ikkinchi pozitsiya biz tormozlik. 3000 km yuribdi уже. Puli qancha? Xo'p, ichki ko'rinishdan qaraydigan bo'lsak avtomobilni Vazlanuzda. Xo'p, mana. Magnitofonlari o'ziniki turibdi, richaglari o'ziniki, rullari o'ziniki, ikkinchi pozitsiyaniki. Xo'p. Aka pulni o'zidami, orqasini ochiqmi? Ha, ochiq ekan bo'ldi, qarar. Chiqollari radnoy turibdi. Xo'p, zapaskalarni ham ko'rsatib beraymiz sizlarga. Xo'p, zapas balonlaridan ozar qachon. Xo'p, yangi turibdi ekan, chiziqlari bilan. Mana pulni yangi pultlarda mana ikkita bundan pultlarni bo'ladi aka mana narxi nech pul aka buni 10.5 10.5 so'rilyapti kelishlarda kelishlar chiroyli qilib berasizmi varianti bormi yo'q narx pulgami narx pulga narx pulga bo'lsa chiroyli qilib kelishsa bo'ladi xo'p telefon raqamingiz akajon 99lik 771 79 72 ga telefon qilasizlar agar mana shu Kobalt kimga yoqqan bo'lsa albatta Xo'p, Kobalt avtomobilidan davom ettiramiz. 2014-yildagi metallik svet Kobalt oldimizda 38 ming probeg yurgan. Benzindami aka bu? Ha, aka. Benzinda ABS tormozlari bor. Ikkinchi pozitsiya aka? 4. 4mi? 4 AZ avtomatmi? Ha. Xo'p. Kraska pitnolari bormi aka? 35 ming yurgan ekanmi? 35700 yurgan ekan. Avtomat pozitsiyada chiqollar kigizilgan, pasipolnik hammasi bor. Radnoy kraskasi yo'q ekan. Diskalar qo'yilgan ekan pastiga. Xo'p, avtomobilning orqasini qaraymiz endi. Kobalt so'ragan edi ko'pchilik akajon Kobaltlarni qo'yib bering deb zapaskalari turibdi ekan. Mana sizlarga Kobalt olaman deb niyat qilib yurganlar uchun. Aka narxi nech pul buni? 9000. 9000 kelishladimi? Toshka 8800. Toshka 8800 ha? Oxiri ha u. Oxiri. Telefon raqamingizni aytasizmi? 91lik 299 0939 ga telefon qilasizlar yoqqan bo'lsa. Variant bormi yo'qmi? Yo'q. Naqdga. Xo'p, akajon Kobaltlardan ham qo'yib turing deb so'raydigan akalarimiz uchun oldimizda 2018-yilda ishlab chiqarilgan bog' rangdagi Kobalt avtomobili turibdi. Xo'p, avtomobilni ichini ko'ramiz qani. Xo'p, mana ichi ko'rtuganlar 1.5 ml radnoy benzin bergan ekan. ABS tormozlari bor. Aka bu 2-chi pozitsiyami yo 4-mi aka? 4-chi pozitsiya, avtomat. 4 avtomat. Qancha probeg bo'ldi bunda? 13 ming km yurdi. Balon qo'yilgan ekan.
Xo'p, Cobalt avtomobili so'raganlar uchun oldimizda oppoq rangdagi 2014-yilda ishlab chiqarilgan Cobalt. Xo'p, 1.5 ob'yom dvigatellik, 4-chi pokoleniy metan gaz o'rnatilgan ekan. Mana bu razetkasi, mana bu reduktorlari. Qancha yurgan aka probegi buni? 64 ming. Kraska pitnosi qayerda aka? Yo'qdir. Radnoymi hamma joyi? Kraska pitno yo'q. Bu 2-chi pozitsiyami aka? 4. 4 Asia anoda avtomat, ha? Xo'p, ichlari mana ko'rib turganlik. Chuqur kiygizilgan ekan. 4-chi pozitsiya 65 ming km ko'rsatyapti. Kraska pitno joylari bormi aka? Radnoymi hammasi? Pul to'zizdami? Orqasini ochib olasiz. Qatiqa? Stopni anavini qo'yilgan ekan, mana ichi xrustalli, mana bunaqa svetodiodlardi-ku shunaqa. Xo'p, 100 talik bu 65 talikmi? 65 talik metan turibdi pastiga. Pastni o'z qaraymiz, mana zapaskalari, qismlari hammasi bor ekan. Nasa qirilmasligi uchun qilib qo'yilgan. Narxi necha pul so'rayapti aka bu? 9300 so'rayapti, kelishtiradi, ha? Hamma joy radno, ha? Telefoningizni aytasizmi aka raqamingizni? Ha. 924-55-10-97 kod bilan terasizlar. Variant bormi? Variantga ham kelishib beradilar albatta. Xo'p, 14-yil metallik svet Cobalt'lardan davom ettiramiz. Oldimizdagi Cobalt 2014. Xo'p, 1.5 ob'yom dvigatel, metan gaz o'rnatilgan ekan bunda ham. ABS tormozlari bor. Bu 2-chi pozitsiya aka? 2-chi pozitsiya. Qancha yurgan bu probeg endi? 150 ta. 150 ming. Kraskasi qayerda aka? Kapot bitta bordi kraska. Kapot krilomi? Kapot krilo bo'lgan, ha? Qolgan joyida yo'qmi? Tushunarli. Xo'p, salon ichki ko'rinishlaridan qaraydigan bo'lsak, albatta 2-chi pozitsiyalar oynaklari hammasi knopkalik. 174.900 yozyapti. Xo'p, mana bu shxollari, sidenkalari, pastda qo'llik vinoing bo'lgan ekan. Kalit o'zidami aka? Orqasini ochasizmi? Metan nechtalik bu? 65 talik ketadi ha bunga. Xo'p, 65 talik metan turibdi. Tagini ko'rsak bo'ladimi? Mana buni avvaldan ko'tarsa qasdan. Zapaskalari yaxshi turibdi ekan. Narxi necha aka buni? Narxi 7.5 ming dollar kelishamiz. 7.5 ming yozib qo'ya, yana kelishadigan joyi bor ha bu masalan. Ha, joyi bor. Naqd pulgami yo variantga ham bo'ladimi aka? Variantga ham bo'ladi. Variantga bo'ladi. Kelishaverasiz. Kelishamiz. Qanaqa mashin bor deyotgandingiz-ku bu? Jiguli bor, 86 yil. 011 mi? 06. 06 mi? 86 yil. Zo'r mashin. Hamma joyi radno o'ziniki. 13 millionga beraman. 13 million? Xarajati yo'q, ha? Xarajati yo'q, balonlari yangi. Bo'ldi, telefon raqamingizni aytasiz, kelishaverasiz. 99lik 593-2177 2177 Cobalt Jiguli kimga kerak bo'lsa bemalol telefon qilasizlar. Xo'p, obunachilarimiz uchun ko'rsatadigan avtomobilimiz Lacetti avtomobili 2013-yilda ishlab chiqarilgan vipskalaridan 1.8 ob'yom dvigatellik 4-chi pokoleniy propan gaz o'rnatilgan aka.
Qancha yurgan probegi buni? 34 ta. 34 ming. Kraska pitno. Top toza. Hech qayerda yo'q. Yo'q, hech qayerda. Ikkinchi pozitsiyam aka. Bir. Birinchi pozitsiyam o'sha. Centro diskalar qo'yilgan. Centro diskalar qo'yilgan ekan avtomobilda. Kraska pitnosi yo'q dedingiz-a? Yo'q. Xo'p, ichlari birinchi pozitsiya. Polnik to'shalgan, chiqollari radno ekan sizlarni. Magnetofonlari ham radno o'ziniki. Xo'p, avtomobilning orqa qismida yangi balona qo'ygan. Avtomobilning xarajati yo'qmi aka? Yo'q. 48 talik, ha? 48 taligi turibdi. Katta balondan. Narxi buni 11 ming so'rayapmiz. 11 ming so'rayapsiz-da. Bozor so'radim aka, biror nima yo'qmi aka? 10300 ga beribdi. 10300 naq sanasida berib yuborasizmi shu yerda joyiga? 10.5 bo'lsa beraman. 10.5 bo'lsa. Hech qayerda hech nimasi yo'q, radnoy mashina. Radnoy 34 ta halol probegi. 34 ming halol yurgan mashina. Telefon raqamingizni aytasizmi? 273 02 66. 98 lik kod bilan telefon qilasizlar, yoqqan bo'lsa. Yangi Lacetti'lardan so'raganlar uchun maxsus ko'rsatib beryapmiz. Xo'p, akajon, Lacetti'larni yangilardan qo'ying deb so'raydiganlar uchun, xo'p, 2012-yilda ishlab chiqarilgan Lacetti avtomobilni ko'rsatib beramiz. Xo'p, bularda 1.8 obyom dvigatel. Benzindami aka bu? Benzinda. Qancha yurgan ekan bu? Bu 82 ta. 82 ming. Ha, o'zini halol. O'zini halol yurgani. Kraskasi qayerda bor aka buni? Mana bu krilogi pitno bor, tamom. Pitno. Pitno, yechilmagan. O'ziniki usti qilingan, ha, zash. Pitno bo'lgan. Pitno bo'lganda usti, ha? Tushunarli. Ikkinchi pozitsiya bo'yi aytgandek, ichlari radnoy turibdi ekan. Sizningkalari mana bu multimediyasi hammasi ko'rib turganlardek radnoy turibdi. Buni narxi qanaqa aka buni? Buni 10.5 to'layapmiz. Bu 10.5 ming. Bu kelishiladimi narxi buni? 10 ming bo'lsa beraman. 10 ming bo'lsa, bu benzinda ha faqat aka? Benzinda. Yana joy toza. Toza. Telefon qilishadi, varianti bormi Vikupga? Ha. Vikupga oladiganlar bo'lsa bemalol telefon qilaverasizlar mana yangi mashinalardan. Telefon raqamingizni aytingda yana bir. 98 lik kod. Ha. 273 02 66. Mana 1.8 avion dvigatellik metanga jo'natilgan ekan. Avtomatlarda. Qancha yurgan aka bu? 77.5. 77.5 ming hozirgi vaqtda shu yurgan, ha? Kraska pitno. Yo'q, hech narsa yo'q. Hammasi radno. Hozir. Hozir sotilgan. Qariyar yo'kacha. Turgan, sog' bo'l. Aha. Polkovnik vaqti militsiyadan. Ha, 3 foizsa avtomatdan. Xo'p, salon ishlaridan qaraymiz. Apshikalari boshqacha ku mana bularni. Shunday bo'lganda? Ha, shunday. Bulari mana ichlari, salonlari chiqib turmadigan ekan. Asti polnik. Maxsus magnitofonlari ham o'zining. Metan turibdi bunga. Ustalgan bu. Ustalik metan temir balon turibdi. Pastki qismini qaraydigan bo'lsak, zapaskalar turibdi, bo'ldi qaralmadi. Yana zapaskalar. Qanday gapirgan ekan endi? 9.5 deb kelishamiz. 9.5 so'rayotgan narxda. Zo'rli. Kechirib shuni qilib berasiz. So'radim. Angle nerede etme? 9'dan pastayı var mı? 9'dan pastayı var mı? Telefon rakamız? Buradan mı? Etteyim. 91'lik. 91'lik. 94. 94. 99.77. 99.77. Variantı var mı? Variantı yok. Nakbulge. Xo'p, deganda mana Lacetti avtomobili so'raganlar uchun kun kecha apros o'tkazganimizda eng ko'p so'ralgan Lacetti va Lacetti Gentra bo'ldi-da. 2009 aka bu?
2010 yılda ishlab chiqarilgan. 18 abyom dvigatellik, propan gaz o'rnatilgan. Xo'p, bo'ldimizdagi Lacetti. Qancha yurgan bu aka? 94 ming. 94 ming hozirgi vaqtgacha. Kraska pitnos qanaqa? Pitnos ekta buferda bor. Buferda, yo, detalda. Detalda orqasida bitta kirloda bor. Orqada kirloda bor, ha? Bu birinchi pozitsiyami? Birinchi pozitsiya. Birinchi pozitsiya. Tushunarli. Qishlarni olamiz, birinchi pozitsiya. Xo'p, mana ko'rib turganimizdek, pastiga linoning polning qilingan ekan. Qolgani radnoy hammasi. Oddiy chiqol kiygizilgan. Xo'p, orqasini ochamiz. Xo'p, bu kichkina balon turibdi-ku? Nechta bu balon? 50-talik bo'lsa kerak. 50-talikmi? 50-ta ketmasa, 50-talik bo'ladi, ha? Ha, 50-ta ketadi-na endi. Pastga zapaskalar turibdi-mi? Mana yaxshi ekan bu zapaskasi hali. Xo'p, o'rtacha sasayanda desa, avtomobil mana bu yerda pitnos bor dedingizmi? Qilinganmi? Pitnosi. Ha, tushunarli. Narxi. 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 Narxi 8000 deyapmiz. 8000 so'rayapti. Bozor so'radim buni mi yo'q? 7.5 bo'lsa beramiz. 7.5 bo'lsa berasiz. 7.5dan pastiga bo'ladimi? Kelishasan, salman kelishadigan joyi bor, ha? Bo'ldi, bemalol oladigan odam bo'lsa kelishaverasizlar. Telefon raqamingizni ayting. 97-lik 923 1982. Shukrat. Xadoylarda motorda xarajati yo'qmi? Yo'q, xarajati yo'q. Xo'p, tushunarli. Shukrat akaga telefon qilasizlar bemalol. Xo'p, kuni kecha so'ralganda eng ko'p Lacetti'lardan so'ralgandi. Hozir oldimizda yana bir Lacetti'ni ko'rsatib o'tamiz. 2009-10 qaysi? 2010 yilda ishlab chiqarilgan, 18 abyom dvigatellik. Ikkinchi pozitsiya? Ikkinchi pozitsiya metan gaz o'rnatilgan. Qancha probegi? Bir krukdan oshgan. Kraskasi qayerda bo'lgan aka? Krilloda bor. Mana bu krillodami? Narigi tomondachi? Bitta krillo bo'lgan, qolgan joyi radnoy. Bo'ldi, tushunarli. Xo'p, salon ichlaridan keladigan bo'lsak, bu aytgandek ikkinchi pozitsiya. Chiqollari radnoy turibdi ekan. Ulari, mikrofonlari o'ziniki. Metan gaz o'rnatilgan. Orqasi ochiq. Xo'p, orqasida metan turibdi mana 100 talik balon. Pastki qismida zapaskalar turibdi mana. Ko'rib turganlardek. Narxi nech bo'l? 8.5 aka. 8.5 siz so'rayapsiz. Kelishtiradi, to'g'rimi? Shunday. Bozor so'radimi, yo'qmi aka? So'rayapti. Narx pul bo'lsa 8 dan pastiga bo'ladimi? Bular ishlaydimi hammasi? Xo'p, xarajati yo'qmi o'shuni? Motorda, xadovida hammasi zo'r, ha? Tayyor, ha. Tayyor, haydash kerak faqat. Metan to'ldirib, ha? Shunday. Bo'ldi. Telefon raqamingiz? 99-lik. 99-lik. 777. 07. 95. 95-ga telefon qilasizlar, yoqqan bo'lsa albatta. Xo'p, Lacetti'lar qatoridan davom ettiramiz. 2010 mi bu aka? 2012 yil. 18 abyom dvigatellik, 3-chi pozitsiya, oppoq rangdagi Lacetti oldimizda. Xo'p, bunda ham metan gaz o'rnatilgan, ko'rib turganimizdek, elkul akkumulyator. Bu qancha yurgan aka? Avtomat pozitsiya, probegi. 200 ming? 200 ming. Kraskasi qayerda aka buni? Buferda. Krilo detallarda yo'qmi? Detallarda yo'q, buferda kraska bor ekan, pitnosi detallarda yo'q. Avtomobilning ichi bu aytgandek 3-chi pozitsiya, chiqol kiygizilgan. Xo'p, avtomat richak mana turibdi, multimedialari. Yili nechchi ekan? 12 aka. Mana egasi akajon. Narxi 8.5 so'rayapti ekan. 100-talik metan turibdi. Pastda zapaskalari ham turibdi mana, ko'ryapsizmi? Kameralarni qo'ygan ekan. Telefon raqamingizni aytasizmi aka? 93-lik 996 6003 ga telefon qilasizlar. Variant bormi yo naqdmi faqat? Naqd pul. Naqdga 8.5dan ham o'tib 8 dan ham o'tib berasizmi? Yo'qmi? Kelishladi, ha? Ha. Bo'ldi aka.
Xo'p, Lacetti qora rangdagi 2000 2009. Xo'p, ikkinchi pozitsiya 1.8 motor, metan gaz. Xo'p, akkumulyator yangi ekan-ku bu aka. Qancha yurgan ekan bu mashinangiz? 186 000 yurgan. Motor qanaqasiz endi hozir? Motor zo'r. Xarajati yo'qmi motorda? Kaskasi qanaqa bo'lgan aka? Kaskasi mashinada. Mana shunday bo'lganmi? İçləri bilən bu gəmə kə? Qarısı, burası təndal gəni gəl. Qırılgən? Qırılgən. İçlən qarısı buladı, benim o içi bu məkənə. Böyülə kə, şuna etmək istəyirəm də burdan. İçi, bana ikinci pozitsiya. Şöyle ikən. Ona nəqə çıxolçala ki gizilgən. Pastı gəmə nəqə kovrik təşərgən. Qımmat kovriklərdən. Rulları, multimediyaları haması uzun ikitirübdü. 186 000 yürgənə. Mana ishlari. Xo'p, balonlari o'rtacha sasi endi. Xo'p, 100 talik metan. 100 talik metan. Temir balon, ha? Temir 100 talik turibdi. Tagida zapaskalari bormi, mana? Neç pul bir aspını? Neç pulga bir aspını? Kamerada işlədi mi? İşləyib. Neç pulga bir asak? 7.5. 7 ətrafda kilişdə bulmaydı mı? 7.5-dən pasqa bulardım. Xəs almaz. Ozmoz kilişəri. 7.5-dən pasqa bulardım. Xol, bakə. 7 gəşə bugən narıqda kilişdə bulardı. Ondan pasqa bulmaydı. Böyülə, bakə. Telefon qlasla kilişəsdə. Telefon rəqəmiz? 97 lik 391 83 84. Mən bir üçün axı bu qoyan məkə? Bir mənə skvüç bağırdı, mən moldingdən oxul işgəyəm. Bir skvüçdə salar kəlimə, ələqə dedi, üstü. Haa. Ələqə məcədə qoyan, bəti palerovka qısıyım. Palerovka qın işgəyəkə? Boşqa cəyi normal ya, həməz? Aha, centri avtomobillərdən. Keçə, kün keçə aprosumuzda, yəni soruqnamada ən qöb avtomobillər soruqən, gentr avtomobili buldu, hər şəmbə kün apros soruqnama buladı. Əgər qaysa avtomobil köpürək buluşunu xoqlasınız, videoda əlbəttə kuzatı borasılə, deyək, ümid dəmə. Əkə, yəli neçə idi bunu? 2014-15 salondan çıxılgən, ikinci pozitsiya, qançı yürgən ikən? 61.400 yürgən. Xo'p, metan gaz o'rnatilgan, salon ichi radnoy, kovrik tashab qo'yilgan, pastilin o'rin bo'lgan ekan mana bu joy. Ha, tushunarli. Xo'p, motor ichidan qaraymiz endi. Xo'p, avtomobilning motori Gentralar 1.5 abyom dvigatel turibdi. Mana bu metan reduktori, ABS tormozlari, ha, pult medical qo'yilgan ekan. Hidravlikalari bu Delcol akkumulyator yangi deb turibdi. Yangi mi akkumulyator aka? Bo'ldi, tushiring bo'ldi. Motorda hammasi joyida. Xo'p, kraskasi qanaqa? Hamma joyi radmi? Bir tomchi manshi bor. Bir tomchi manshida pitnosi bor. Mana, pitni hammasi bu. Qolgan joyiga yo'qmi mana? Diskalar o'rnatilgan, ha? 17 diski o'rnatilgan ekan. Yangi pokrishka bilan qo'yilgan, yangi balon bilan zash. Birda 100 talik metan temir balon turibdi. Taq qismlari. Zapaskalari yaxshi sastayda turibdi ekan. Xo'p, avtomobilning orqa ko'rinishi radnoy. Aka, buni narxi. Narxi buni 11.500 so'rayotgan narx kelishlardi, to'g'rimi? Varianti bor. Varianti bor. Telefon raqamingiz? 94 lik 532 90 90ga telefon qilasizlar, agar Gentra avtomobili ma'qul kelgan bo'lsa, yoqqan bo'lsa. Xo'p, kuni kecha aprosda qo'yganimizda eng ko'p so'ralgan avtomobil Lacetti Gentra bo'ldi. Oldimizdagi 2014 yilda ishlab chiqarilgan Lacetti Gentra 1.5 abyom dvigatellik. Xo'p, ikkinchi pozitsiya, ABS tormozlari bor, hammasi metan gaz o'rnatilgan ekan. Qancha yurgan aka bu? 78 000. Kraska pitno bo'lgan joylari? Ha, o'ng taraf kichkinagina pitnosi bor, trilosi. O'ng taraf orqa tegiladi. Orqa tegiladi. Boshqa joylarmi?
Şunarlı, balonlar yakışsa sende ekran. İşte burasına karayımız. İkinci pozisyon. Hop, çikolları radno, sizinkiler uzun iki. Bunları hem uzun iki tuttu ama magnetofonları hem uzun iki ama. Fakat taksi de koyu taşırken. Taksinin ortağımız metalini karayımız. Metal. Kafası da metal. O bu 90 talik mi bu ümitanız? Tastı zapaskanlar tuttu. Buna kısmı da yaptı, hep kısmı da mı? İpte tamam, koyalım zekeri. Koyayım abi. O bak ya oldu. Ama bu yetiştiri ne yaptı bunu artık? Ne is? Yetiştiri ne yaptı bunu artık? 10 yarım soru yalnız, geniş abi. 10 yarım soru yaptı. Bunu nasıl var mı? Ha, sorup git yaptı yani. Abitle göre yakalık soldu burada. Tek yüzden pastaya bir pas mı? Ye, 10 yıl yarım. Bundan pastaya bir pas mı? Ye, bu skitler enjoy böyle. 10 yıl yarım. Birinci bol mu olsun? İnfonakam bize ait. 99 değil, 981. 81? 81, 85. 85, 85. Varyantı var mı? Yok mu? Yok, varyantı yok. Yok, yok. Yok, yok. Yok, yok.